Aleyküm. Yeni savollarım köpete endi hazır başlamış ki iki de savallım var. Hazır az yine eşit durdum da bunu saval verginçe. Şu geplerizden Ebu Hanife'nin gapi Kur'an ve sünnetten üstün bugün. Ne degen saval? İkinci savalım, Ebu Hanife'nin nemi üçün Buhari Hazretleri kafir buldu, dinden çıktı degen. Hop, birinci savalıyız. Yok, Abu Hanife'nin fikri Kur'an'dan üstün bu muydu? Bu savol not doğru. Abu Hanife bulup tanrıçları Kur'an ve sünnetini bizge ilmi asasta doğru düşünüşlüğümüz için medrese teşkil kıyan adam. Yani kimde kim aitse ki Abu Hanife'nin fikri demek Kur'an'dan üstün bu genekende dese o mantiqi asosda tazotga, absurdga tushadi. Falonchi onani qizi Hazır kızı tuqqan. özüze ettiniz de şunu. Unaqa demadim da siz shunaqa tushungan bo'lishingiz mumkin. Özbekçe gel da. Nima dedim? Özbekçe gel bari mi Özbekçe. Nima dedim hozir? Men ham eşittim başkaça düşündüm lekin. Cümleni ayetin cümleni kaysa cümle. Ama Abu Hanife'nin fikri Abu Kur'an'dan üstün dedim ya. Hanife'nin sözü Kur'an ve sünnetten üstün durar. Sünnetten hop düşünerli, hadisten üstün durar. Hani Abu Hanife başlangıcı da mesela slaydı mezhebiler Abu Hanife mezhebi bu geldiği için başlangıcı da şu adamın fikri ustun bugün bu sekeri. Lakin Kur'an'dan de gelmek hani için işte. Kim aytdi hozir Qur'ondan Abu Hanifani fikri ustun deb? Tushunmayapman-da, tushuntiribroq gapiring. Bugün rostdan noto'g'ri tushundingiz. So'zni yaxshilab tinglang, boshqatdan aytib bersin domla, o'shandan keyin xulosa yasang. Nima deganimni aytib beraymi yo siz o'ziz aniq eshitdingizmi nima deganimni? Ana eshitdim. Nima dedim? Abu Hanifa'nın fikri Kur'an'dan üstün dedim mi? Elbette. Yok, ona kadar demedim de. Not orçunuz. Ne demek yani kaytarayım bu mesela? Bu da köpçülük işte yaptı. 500 gelken adam oturuptu. Bir hayal geldi. Bir adamdan. Kaytarayım mı ya? Ne demek? Evet, doğru. Bir hayal geldi. Menga dedi, mana o masala bo'yicha fatvo aytib bering dedi. Deganda o odam aytdiki, Qur'on va sunnatdan aytib beraymi, Abu Hanifani fikridan gapirib beraymi dedi. Deganda o ayol Abu Hanifadan gapirib ber dedi. Keyin odam hayron bo'ldi. Sen dedi, Qur'on sunnat turganda Abu Hanifani gapini olasanmi? Deganda yo'q dedi. Abu Hanifaning Qur'on va sunnatga aytgan ma'nosi sizni Qur'on va sunnatga aytgan ma'noyingizdan ustunroq turadi. Yani Kur'an'dan demedi. Anu man oğlum man diyetken adam var o yem Kur'an sünnetten özünü çüngenine aytadı. Abu Hanife ham Kur'an sünnetten özünü çüngenine aytadı. İkkalasını soruştursaydı yaptı an ayol. Abu Hanife'ninkine ilmi asası var. Sizdeki şahsi çünkü bu kaladı demek için. Çündeyiz mi? Doğru düşüngen bu ses. Cevap verip koyayım. İkinci savaş, ikinci savaşan var diyor. İkinci savaşı götürüyor ben de. Elbette. Xo'p, ikkinchi savolni bir qancha jihatlari bor. Birinchi jihati Imom Buxoriydan aynan Abu Hanifa haqlarida shu gap vorid bo'lganligini ulamolar zaif deydi. At-Ta'nibul Xatib degan kitob bor. Imom Kavsariyning kitoblari. Bu kishi o'sha Xatib Bag'dodiyda kelgan Abu Hanifa rahimahulloh to'g'rilarida ko'p odamlar tanqidlarini hammasiga javob berib chiqqan ilmiy asosda. Shu tanqidlarni ichida bittasi shu. Xatib Bag'dodiyning asariga Ta'nibul Xatib degan asar yozgan. Bu Imom Kavsariy. O'sha yerda keltirgan. Va aytganki, bunga o'xshagan narsalar Abu Hanifa rahimahulloh bilan ko'rishgan odamlarning gapi emas, birortasi.
Abu Hanife 150. hicri sanada dünyadan utken. İmam Buhari bilen kuruşmagen. Kanakasga u kişi ulgen künü İmam Buhari çıkvalı şuna kadar deydi. Keyinçelik aytilgen gap bular lavazımın kavul deyiladi. Lavazımın kavul degeni Özbekçesige özü bir kişiden eşitken haberini hulasasıge kure aytken hukumu bular. O kabul bu meydi. Özüden sorulardı. Eğer sohbette baştan eşitken bulsayız bir ayol kişi kirip özünün ailesi doğrusu saval bir mahcup oldu. Ben aittim yok. Aile hakkındaki meselelerde ikkala taraf eşitiş gerek. Bir ticaretçiyem gidip soruydu. Ben deydi palancı bana aldı bir dıkıldım. Şunun hükmüne ait vereyim. Hani o şeyle gindiyse yok. Nimege? Yok. Bu mesela cevap ayetilmeydi. Nimege? İki tarafına eşitiş gerek. Buhari bile Abu Hanife rahimahumallahlar kuruşuşmagen. Ve o şey asırlar, dastlabki İslam usulü, Kur'an ve sünnetini doğru düşünüş, metodologiyası işlep çıkarılayetken payetlerde, muhaddis bilen fakihler ortasında ihtilaflar buluşluğu tabii. Çünkü muhaddisinin usulü başkaça, fakihinin usulü başkaça bugün. Abu Hanife rahimahullah hakkındaki kılıngan tanelerinin hammesi o kişi bilen görüşmesten o kişi de eşitilgen geplerini mantaj kılıngana akıbeti de eğitilgen. Avzai görüşgen. Bitti misal keltire, gapim kuruq bo'lmasin. Bunu Saymari alakada keltirgen. Manaqibi Abi Hanife degen kitap var, şunu da keltirgen. Abu Hanife rahimahullah'ını o şey hadisini özünü fikri bilen gapiradi, ayetini özünü fikri bilen gapiradi, ahli ray deb tanqid qilish qilov urishgan da Avzoi u kishi haqida qattiq gaplarni gapirganlar. Murtad bo'ladi bunaqa degan odam deganga o'xshagan. Keyin ko'rishib qolishgan. Ko'rishganda kelib Abu Hanifaga hali salom bermasdan turib, "Sen falonchimisan?" deganlar. "Ha, men falonchiman." "Nimaga meni bobomning hadisini o'zingni fikring bilan tafsir qilyapsan?" "Nimaga?" degan. Nimaga aqlni ustun qo'yyapsan? Nimaga dalil turganda, yo'q, dalilni chekkaga surib, o'zingni fikring bilan javob aytyapsan deganda, men unaqa qilmayapman degan. Agar unaqa qilganimda edi degan. Bir inson bavul qilganiga g'uslni buyurardim. Er-xotinlik qilganidan keyingiga tahoratni buyurardim. Chunki manining najosatlik hukmi bavulning najosat hukmidan yengil. Yengil najosatga tahorat og'ir najosatga g'usl buyurardi. Men unaqa qilmayman-ki degan. Bavul qilganga tahorat buyuraman. Qur'onda tahorat bor. Rasululloh tahorat qildilar. G'usl vojib bo'lganga, mani chiqqanga g'usl buyuraman deganlar. Va yana 3 ta 4 ta masalani aytgandan keyin isbotini topganki, Abu Hanifa haqida aytayotgan gaplar ta'na xolos. 100% kelgan paytida hammasi muzdek erib ketgan. Sufyon Savriyni oldiga borib aytishgan, buni Abdulloh ibn Muborak aytadi. Abdulloh ibn Muborak İmam Buxoriyning ustozi hisoblanadi. İmam Buxoriy haqida aytyapsiz-da siz. İmam Buxoriyning shayxi Abdulloh ibn Muborak Xorasoniy bo'lgan, bizning o'lkalardagi odam. Shu kishi Abu Hanifaga o'zini shogird deb biladi. Shu kishi anaqaga bordim deydi, Shomga bordim deydi. Borsam deydi, Sufyon Savriy imomga o'tyapgan ekan. Oldiga keldim. Qayerdansan? Qayerdan kelyapsan? Kufadan. Kufada Numan degan odam chiqibdimi? Numan ibn Sabit. Ha, shunaqa odam bor. Shu odam ahli bidat ekanda, shu odamdan ehtiyot bo'lgin, dedi menga deydi. Peshin namozini o'qiyotdik deydi. Keyin men ketdim deydi. Uyga bordim deydi, yotgan joyimga bir kitob qalam olib deydi. Abu Hanifaning fatvolaridan 60 ta masalani hadislarga ko'ra, Qur'onga ko'ra 60 ta masalaning fatvosini yozdim deydi. Olib kelib kelsam yana yo'xifton payti yoki shom payti ekanda imomga o'tayotgan ekan. Sufyon as-Savriy. Qo'liga berdim deydi. Mani kitobni ko'ringchi. Oldi deydi, tikka turgan joyida kitobni ko'zdan yurtdi-da, keyin yengiga tiqib qo'yib namoz o'qib olaylik dedi. Namoz o'qigandan keyin kitobni olib o'qib bo'ldi 60 ta masalani. O'qib bo'lgandan keyin bu odam kim dedi? Ha, shu bir odam, faqih odam, Kufadagi faqihlardan. Ajoyib odam ekan dedi. Buni istinbotini qara dedi. Mana u hadisdan buni chiqaryapti, mana u oyatdan buni chiqaryapti. Bu odamni mahkam ushla dedim deydi. Dedi. Abdulloh Muborak keyin, "O sizga peshin paytida aytgan odam bor-ku, Numan ibn Sabit. Ha, bu odam shu odam" dedi. Deganda, biz u odam haqida eshitib noto'g'ri xulosa chiqaribmiz. O'zidan eshitsak
xulosamiz to'g'ri bo'lardi ekan dedi. Abu Hanifa haqlarida ta'na tuhmatlar hozirgacha davom etadi. Hozir havorijlar u kishini murji'atil fuqaho deydi. Murji'alarning faqihlaridan deydi. Lekin Abu Hanifaga qilingan tuhmat misoliki uni ko'rmasdan turib montaj qilayotgan tuhmatchilarning gapi bilan bir xil. Ha, Imom Buxoriy bilan Abu Hanifa o'rtasidagi bu jumlalar hammasi yo'qmi? Desa, yo'q, borlari ham bor. Masalan, Abu Hanifadan biror dona hadis rivoyat qilmagan Imom Buxoriy. Nimaga desa, bu hadis istilohiga tegishli gap. Hadis istilohini bilmagan odam, hadis metodologiyasini bilmagan odam nimaga rivoyat qilmagan? Ha, demak, yomon ko'rgan degan xulosaga boradi xolos. Boshqa tushuncha bo'lmaydi unda. Nimaga? Chunki ilm yo'q. Xo'p, unaqa bo'ladigan bo'lsa, Buxoriyni o'ziga ustoz deb bilgan. Agar ruxsat bersangiz, oyog'ingizni o'pamanman degan Imom Muslim biror dona hadis Buxoriydan rivoyat qilmagan. Muslim Buxoriydan hadis rivoyat qilmagan. Nimaga desa, zaif deb bilgan. Buxoriyni zaif deb bilgan, ya'ni zaifligi hadislarda zaif emas. Zuhli degan Naysoburdagi imom Buxoriydan kim hadis olsa, hadislarimga rozi emasman deb ta'na tarqatgan. Jarhi ta'dilda men bir kitob yozayotgan bo'lsam, hadis to'playotgan bo'lsam, bu hadislarimni ishonchli bo'lishligi uchun shubhali odamdan hadis rivoyat qilmayman. Imom Muslim shuning uchun Buxoriydan hadis rivoyat qilmagan. O'zi zaif bo'lmaydi bu. Bu gaplarni hammasini yig'ib kelib, Imom Zahabiy o'zini Siyaru a'lamun nubala, eng donishmandlarning, nabillarning siyratlari, allomalarning siyratlari degan kitobida umumiy xulosani aytadi. Yer yuzida payg'ambarlardan keyin biror dona inson yo'qki, uni kimdir maqtagan, kimdir yomonlagan. Hatto payg'ambarlarni ham. Ulamolardan hech kim yo'qki, ta'na toshi otilmagan. Imom Buxoriyni o'zini kofir degan ba'zilar. Imom Buxoriyni o'zini. Lekin shu ta'nalar qabul bo'lganmi? Yo'q. Aytgan odam aytgan joyda qolib ketavergan. Masalaning mohiyati o'rtaga qo'yilgan ish bilan isbotini topgan. Nima qilamiz deganda Imom Zahabiy aytganki, tengdoshlar o'rtasidagi gaplarni otvoramiz, ularning ilmiy madrasasiga qaraymiz degan. Buxoriy haqida ham, Muslim haqlarida ham, Termiziy, Shofiiy, Imom Molik, Imom Ahmad haqlarida ham, Imom Abu Hanifa haqlarida ham bunaqa gaplar bor. Lekin ular qabul bo'ladimi? Yo'q. Birortasi qabul bo'lmaydi. Nimaga? Madrasa o'rtada turibdi. Buxoriyning madrasasi o'rtada turibdi. Unga tuhmat qilgan odamlar o'zlarini bashorat o'tyapti. Buxoriyga birorta ta'na toshi tegitisholmaydi ilmiy asosda. Jomini o'rtaga qo'yib qo'yib hadis to'plamlarini gaplashaman desangiz, Buxoriyni oldiga teng keladigan yo'q. Fuqaholar o'rtasida Abu Hanifaga qilingan tuhmatga Abu Hanifani o'zini o'rtaga qo'yib qo'yib gaplashsangiz, Abu Hanifani oldida o'zini tutib tura oladigan quvvatli olim yo'q. Isbotini topib, madrasa 1000 yillar davomida, 1300 yil davomida davom etib kelyapti. Bu oddiy narsa emas. Umumiy xulosa shu. Farazan shu gapni gapirgan bo'lsa ham, tengdoshlar o'rtasidagi gap bu. Bir diniy bir narsani ifoda qilmaydi, hukmni ifoda qilmaydi. Chunki u faqih bo'lgan, faqihni o'zini metodologiyasi bor. Bunisi muhaddis bo'lgan, muhaddisni o'zini istilohi bor. Tushunarlimi? Abu Hanifa nima uchun qamalgan desam, tuhmat bilan deysa endi hozir. Shu tuhmatni, shu qilingan da'vosi nimadan iborat bo'lgan? Shuni ham tushuntirib bersangiz. Hozir siz meni nomdan gapiraveryapsiz u. Keyin gaplaringizdan shuni tushunganday bo'ldim-da. Agar siz tushunganday bo'lganingizda edi, bunaqa savol bermasdingiz. Men siz xohlagan narsani gapirmayman-da. O'shaning uchun men boshqacha bilmagan odamga bildiring. Nima, ilmni qizg'anasizmi? Yo, yana ham tuhmat qilyapsiz-da. Qizg'anmayman-da. Siz samimiy savol bersangiz, Abu Hanifa nimaga qamalgan desangiz bo'ldi. Mana qadir javob berasiz-da, deyishingiz samimiy emasligingizni bildiradi. Mana ko'ksimga qo'limni qo'yib turib so'rayapman. Qo'lingizni xohlasangiz boshingizga qo'yib oling. Qo'lingiz kerak emas menga. Siz savolni bersangiz, madaniy shaklda bering. Abu Hanifa nima uchun qamalgan?
yoki nima uchun qamoqda kaltaklangan, nima uchun o'lgan, mendan so'rang uni, men sizga aytib beraman. Qamoqda o'lgan, qamoqda o'lgan. Ixtilof u, ixtilof u. Aniq emas, uyga borib o'lgan deganlar ham bor. Qamoqda yegan kaltaklangan bo'lgandir. U ham aniq emas. To'g'ri hayotiga borib o'lgan deganlar bor. Abu Hanifa haqlarida, Abu Hanifa haqlarida butun boshli katta-katta kitoblar bor. Abu Hanifa rahimahullohni kim ekanligi, qaysi davrda yashaganligi, bu o'sha Umaviylar davlati bo'lgan Iroq Kufada hayot kechirganligi. Bu odamni nima uchun ularga o'zi o'sha Umaviylarni, ya'ni Umaviylarni oxirgi davri bilan Abbosiylarni boshlang'ich davrida yashagan, nimaga ularga ikkala Umaviylarga ham Abbosiylarga ham qarshi bo'lgan degan masalasi, agar samimiy eshitaman, ilmiy asosga suyantirib bersangiz, qabul qilaman desangiz, bosh ustiga. Bemalol sizga men tushuntirib aytib beraman buni. Va Abu Hanifadan foydalanib o'zini siyosiy harakatlarini, o'zini siyosiy harakatlarini Abu Hanifaning ko'lankasi orqali amalga oshiraman deganlarni basharasini ochib beraman kerak desangiz. Ishga tayyormisiz? Albatta. Abu Hanifa rahimahullohni ilmiy makonatlari, atroflarida ilmiy odamlar to'planganligi o'sha paytdagi Umaviy xalifalardan eng oxirgi xalifalari Umaviylarni xalifalaridan kim edi? Yazid ibn Yazid ibn Umar ibn Haybara degan odam bo'lgan. Shu odamni xavotirga solgan. Nimaga? Nimaga xavotirga solgan desa, chunki imomatlikka Zayd ibn Ali degan Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni avlodlaridan Zaynul Obidinni nabirasi menimcha yoki shulardan bo'lgan. Zayd ibn Ali'ni xilofat uchun haqli deb bilgan. Zayd ibn Ali'ni xilofat uchun haqli deb bilgan. Va hattoki Zayd ibn Ali'ga, Ali'ga pul tikkan xilofat uchun 10 ming dirham pul ajratganligi to'g'risida anaqalar bor. Uni siyosiy qarash shunaqa bo'lgan. Chunki xilofat Qurayshdan bo'lishi kerak degan va mana shu masala bo'yicha Yazid ibn Umar ibn Haybaraga qarshi chiqqan. Siyosiy qarash endi bu. Mana shu sababli voliy uni qamagan, urdirgan. Keyin chiqqandan keyin majbur bo'lgan 1130-yi hijriy sana adashmasam, u 80-yi yil bo'lsa, 50 yoshligida chiqqandan keyin Makkaga qochib ketgan. Keyin bir qancha muddat o'tgandan keyin Abbosiylar xalifasi Abu Ja'far al-Mansur Abbosiylarni xalifasi bo'lgan. U xilofatga kelgandan keyin Abu Hanifani qaytishligini, Kufaga qaytishligini iltimos qilgan. Qaytib kelganda u keyin qozilikni talab qilgan. Chunki u ham Abbosiylik xilofati uchun xatarli deb bergan muxoliflardan Muhammad Nafsi Zakiyni xilofatidan xavotir qilgan. U ham da'vosi bor, bu ham Hazrat Ali'ning avlodlaridan. Ana shu masalada bu Abu Ja'far al-Mansur, Abu Hanifa rahimahulloh uni fatvolarini, siyosiy qarashlarini oqlab berishlik uchun qozilik taklif qilgan. Taklif qilganda yo'q degan kishi. Qozi bo'lmayman. Nimaga? Chunki u kishi Muhammad Nafsi Zakiyani xilofatga haqli degan. Mansurga o'sha Abu Mansur Abu Ja'far al-Mansurga qarshi muxolifni qo'llab-quvvatlagan. Siyosiy qarash shunaqa bo'lgan. Oxir nima bo'lgan? Undan qozi quzotlikni talab qilganda yo'q degan. Keyin Bag'dodda qamagan va ikki xil rivoyat bor. Ichkarida kaltaklangan, ba'zilar zaharlagan deydi, ba'zilar qo'yib yuborgan deydi. Xullas 1150-yi hijriy sanada vafot etgan Bag'dodda maqbaralari Bag'dodda. Asosiy masala shu bo'lgan. Xo'p. Savol bormi yana? Mavzuga aloqador? Tushunmagan yoki ochiqlamagan joyi bormi? Logan uxlab qolmadingizmi, Logan?
Mikrofonu bozma yapayım. Uklap ol şekilli. Dallı oğlum uklap oldum mu? Minem düşünmeye kaldım. Aslında neyine birgen savalları bu arada. Bu yagi. Oyunlik hakkıda neyine dalil gerek. Men keyin bu yigitdan so'radim. Düşmaning bir dinda bo'lsa, haq dinligini bilib turib ham düşmaning dinni olmaysanmi? O'sha dinni olmaysanmi deb savol berdim. Shundan keyin kiruvdi. Mayli, uyg'otib olinglar. Bobo Murod Abdullani xoin ekanligini ilmiy asosda o'zini e'tirofi bilan isbotlab beraman. Isbotlay olmasam, kesin yuzma-yuz gaplashsin. Yo'q, unaqa emasman desin. Agar men xato gapirgan bo'lsam, o'zimni tushunchamni gapirgan bo'lsam, unda men tavba qilaman. Qo'limni ko'taraman. Uzr, men noto'g'ri aytibman deyman. Lekin ilmiy asosda o'zi tan olgan suratda xoin ekanligini isbotlab bersa, bu odam qabul qilish kerak bo'ladi keyin. Qarshi raddiyasi bo'lmasa. Shuni so'ramoqchimidi? Xuddi shuni aytdim. Logan ichkasiga telefon qilaymi chiqib, baribir ana bo'lmaydi-da, zvonok ketmaydi chatda tursa. Bilmay telefon qilsangiz chatda yop nima deyshadi. Nomerim yo'q menda. Ha. Yo'q, men aytgan gaplarni manbasini qidirgani ketdilarmi ekan. Undan so'rasan aytib beraman, ha? Nima qilamiz, kutamizmi? Bu odam hali Bobo Murodda anaqasida mendan keyin kirib olib meni haqorat qilgan odam emasmi? Yo'q. Endi bizda ham savollarimiz bor. Uyg'otib olinglar. Logan! Baqiraman shekilli. Keyin qarang, bu odamlarda haligi mutanabbiy bir she'rini ko'p aytaman-ku. Kam min a'ibin qawlan sahiha va afatuhu min al-fahmi saqimi. Qancha-qancha to'g'ri gaplar bor. Uni noto'g'ri deydigan odamlarni muammosi kallasidagi ishkolda. Kallasida mushkul bor. O'zini tushunchasi saqim. Saqim degani kasal degani. Tushunchasi kasal, lekin sog'lom tushunchani kasal deydi, da'vo qiladi. Qidirsangiz o'zida chiqadi muammo. Qarang, hozir kirib nima deyapti? Abu Hanifani so'zini Qur'ondan ustun deyapsiz deydi. Shu yerda kim shunaqa tushundi bu gapimni? Bitta shu odam tushundimi hozir shunaqa deb. Unaqa emaski. Abu Hanifani qo'y, Qur'ondan sunnatdan o'zim gapirib beraman desa, biz aytamizki, yo'q, sen Abu Hanifani gapini gapiraver bizga, chunki sandan yaxshi tushunadi Abu Hanifa. Deyapmiz. Ya'ni sandan ustun Abu Hanifani fikri. Qur'ondan ustun bo'lmaydi, qanaqasiga? Qaysi mantiq bilan, qaysi aql bilan shunaqa tushunadi bular? Demak, sunnatni inkor qilish uchun insonda ateistdagi aql bo'lish kerak, ya'ni yarmi uzilib qolgan, bitta harfi tushib qolgan odam bo'lish kerak. Kamol yo'ldosh aytgan edi, nur bilan nor bir xil, ikkalasi ham qara, mastari bitta deyapti. Nur boshqa, nor boshqa desam, yo'q, ikkalasi bir bitta deyapti. Bitta shogirdi kirib shunaqa deyapti menga. Yo, ikkalasining ma'nosi ikki xil. Bitta harf o'zgarsa ma'no umuman o'zgaradi desam, yo, o'zgarmaydi deydi. Shuni Kamol yo'ldosh o'zining sahifasida mavzu qilib ko'taribdi. Meni tarafimga oladigan odam nur bilan nori berib, mana mot qilib qo'ydi abrori debdi. Qarol bilan qirolni farqi bormi yo'qmi? Bitta harf o'zgaryapti. Bittasida qarol bo'lyapti, ikkinchisida qirol bo'lyapti. Ikkalasini bir xil degan odam qasa bo'lsa bir sunnat bo'ladi-da. Aqli xush joyda odamlar sunnat inkorsi bo'lolmaydi, mumkin emas. Aqlni yo kimgadir arendaga berish kerak, yo'qu tagi bo'lmaslik kerak. Hozir qarang, Abu Hanifaning gapi Qur'ondan ustun deganimish men. Bular borgan joyda shunaqa dedi abror deydi, shunaqa tarqatadi. Bechoralar. Uyg'onmadimi hali? Logan uyg'ongan bo'lsangiz gapirib qo'ying, bo'lmasa boshqa yerga beramiz. Bular Abror Muxtor Ali odamlarni uxlatadi derdi. Hem haqli ekan, gapida jon bor ekan. Uxlatdik kim bilar mana hozir. Yomon uxladim lekin. Bo'pti, boshqa kishiga beravering. Ha, to'xtang, shu yerda bitta narsani aytib ketay. Bu Abu Hanifa haqida bekorga savol bermayapti.
bu bekara Kamol yo'ldoshi sotayotgan anu kep qoling, op qoling deb o'zini e'tiqodini pullayotgan odamku Kamol. Shuni pulini yeb qo'ygan, pulini berib, uni kitobini olib o'qiyotgan, eshitayotganga o'xshaydi. Avvalam aytdim do'stlar, shu joyini kesib ishlab tarqatamiz xalqimiz ichida. Chunki yangi provokatsiya islohot nomi bilan fasod tarqatayotgan fikrlar kirib kelish arafasida. Chunki ochiqlik siyosati, so'z erkinligi degan masalalar ko'tarilganda toza fikr bilan birga buzuq fikrlar ham tarqatiladi. O'sha buzuq fikrlardan bittasi turkiyalik Yashar Nuri Öztürk degan bir odam bo'lgan. Ilohiyotchi professor bo'lgan. Qaysi davrda professor bo'lgan, qaysi davrda ilohiyotchi nomini olgan? Otaturkni partiyasi rivojlangan paytlarda, ya'ni o'sha JHP'ni paytida, o'sha JHP'ga tilyog'lamachilik qilib, dinni ular xohlagan shakliga moslab berish uchun harakat qilgan, iqtidor kuchli bo'lgan, agar musulmon islomga xayrixoh bo'lgan partiyalar sal kuchayib ketsa, harbiy to'ntarish bilan ularni ag'darib, ularni boshiga ko'p mushkulotlar yog'dirayotgan paytida bu chiqib, "Yo, din manaqa bo'ladi" deb dinni buzib bergan odam. Yashar Nuri Öztürk. Shuni Abu Hanifa haqlarida kitobi bor, turkcha kitob. O'sha kitobda o'sha shiyalardan, turli xil sabaiylardan, botiniylardan Abu Hanifa haqlarida nimaiki buzuq fikr bo'lsa, hammasini jamlagan. Hatto Abu Hanifa masqiruvchi ichimliklarni ichavuringlar mas qilmasa, ya'ni mas qilmaydigan darajada bo'lsa halol degan gapini quvvatlab ham tarjimalarda ishlatib ketgan. Aslida nabiz haqida-da u, xamirdan boshqa narsalar haqida. O'sha kitobni Kamol yo'ldosh tarjima qilyapti. Tarjima qilib, o'zini atrofidagi saviyasiz odamlarga pullash g'amida. Unga pul saplagan odamlarni endi saplayversin, lekin bu kirib kelsa, kimdir uni eshitsa, mana bu odamni savol bergan singari Imom Buxoriyga tuhmatlar bor buni ichida. Imom Buxoriyni bekorga anular biqqi deb haqorat qilmayapti. Shulardan ta'sirlangan. Ertaga shu gaplar chiqib qolsa, Abror Muxtor Ali ogohlantirgan edi degan fikr xayolingizda tursin. Abu Hanifa haqlarida hamma tuhmat bo'xtonlarni Abu Hanifani hattoki diyisga chiqaradi. Abu Hanifani hatto bular hadis emas, faqat Qur'on degan odam, Qur'oniy bo'lgan degan da'voni qilishadi. Ana shu narsalardan ehtiyot bo'lasizlar. Hozir bu bitta uchqun xolos, hozir bergan savoli. Bu Abu Hanifa haqlarida qilingan ishlarning hammasiga javob bor. Imom Buxoriyga qilingan tuhmatlarning hammasiga javoblar bor. Ogoh bo'lishimiz kerak. Abu Hanifa haqlarida o'sha siyosiy qarashlari dedim, yuqorida Zayd ibn Ali, Muhammad Nafs Zakiya kabi muxoliflarni qo'llab-quvvatlagani bor tarixda. Abbosiylardan Umar ibn Haybara bilan yo Umaviylardan Umar ibn Haybara, Abbosiylardan Abu Ja'far al-Mansurlar qarshi chiqqanligi bor. Lekin Abu Hanifa rahimahullohni Fiqhul Akbar, Fiqhul Absad, Risola, ta'lim mutaallimga o'xshagan kitoblari, asarlarini birortasida siyosiy qarashlari e'tiqod sifatida talqin qilinmagan. Chunki insonlarning siyosiy qarashlari dinni ifoda qilmaydi. Shuni yaxshi bilib olinglar. Siyosiy qarashini bahona qilib Abu Hanifadan ya'ni muxolifatchi lider yasamoqchi bo'ladi bular. Uni yasab olsa nima qiladi? Abu Hanifa rahimahullohning orqasiga berkinib olib, mana Abu Hanifani nomidan harakat qilyapmiz deb davlatlarda miting uyushtirish, davlat to'ntarish uchun u kishidan foydalanishga harakat qiladi. Bu imkoniyatni qo'lga kiritmoqchi bo'ladi bular. Maqsad shunaqa. Kitobni tarjima qilishdan pul, pulni orqasidan shuni maqsad. O'zini prolavkaga qo'ygan odamlar. Bobo Murod ham o'zini shunaqa qilgan odam, Kamol ham shunaqa. Yangi fikrni aytib Yevropada yuribdimi? Ha. Ikrom Yaqubov degani bunga aytgan, men isbotini qo'yib qo'yganman. Kelinglar bir jamoat tuzaylik, moliyaviy tomonini gaplashib hal qilamiz, shunaqa narsa ko'taraylik. Yevropa musulmonlarga, xususan O'rta Osiyoga hozir nimaiki fitna bo'lsa moliyalashtiradi. Nimaiki fitna bo'lsa,
LGBT'ni, ateistni moliyalashtiryapti-yu, bularni moliyalashtirmaydimi? Moliyalashtiradi. Shuning uchun ko'zimiz ochiq bo'lsin, do'stlar. Bular moddiy komfort haqida gapiryapti-da, bularda jaholat komforti bor. Jaholat komforti degani o'qimaydi bular. O'qishga, ya'ni chidamaydi. Bir ilmni haqiqatni o'rganib, tagiga yetib borishlikka uslubi ham yo'q, aqli ham yetmaydi. Hozirgi holati bo'yicha inkor qilib o'tiraveradi. Sunnatni inkor qiladi. Hali Bobo Murodga normal savol beryapman, to'g'ri aytyapman. Nimaga kichkina komfortdan kechmaydi odamlar? O'zingchi deyapman. Jaholat komfortidan kechmaysan, hadislarni o'rganishga aqling yetmaydi, Qur'onni ham tushunmaysan, hali arab tilini o'rganganing yo'q. Bu usulni o'rganib chiqqaning yo'q. Nimaga Qur'ondan gapiryapsan? Shu kungacha biz senga adashding desak, yo'q, men to'g'riman deb keldi. Oxiri chiqib adashibman deyapti. Seni adashganingni avvalam aytgandik biz. Yaqinda Kamol yo'ldosh bilan urushasan degan edik. Yo'q, Kamol yo'ldosh eng diniy ulamo, Qur'onni tarjimasini eng to'g'risini shu qilgan, tarjimalarda faqat shunga murojaat qilinglar, deyatdi. Ozgina o'tgandan keyin adashibman, bular xoin ekan deydi. Xoinligini biz bilardik uni. Sen o'zingni oqlash uchun bundan foydalanmoqchisan. Hali bular ko'rdingiz-ku, o'sha suhbatda oddiy madaniy savol beryapman, tutqonog'i tutib qolyapti. Umuman boshqa mavzularni ko'tarib kelyapti. Nimaga desa, bular alhamzada odamlar. O'zini shaxsiyatini o'ylagan odam xolos. Bular millatni o'yladim degani utopiya. Yolg'on. Bular hech qachon millatni o'ylamaydi, faqat o'zini o'ylaydi. Shaxsiy manfaati hamma narsadan ustun turadi. Hatto o'sha singlisini, qizini, onasini olib chiqib, mana shular, mana aytib qo'ying, mana rahmat deb qo'ying, deya oladigan odamlar. Bulardan ozgina tashqariga chiqib olgandan keyin yana o'sha haqoratni davom ettiraveradigan odamlar. Bu darajada pastkash tabiatli odamlarni kechirib yuborishlik tarafdori emasman men. Buni aytib qo'yay, bu siyosiy qarash, siyosiy qarashda mazhab bo'lmaydi. Tushunarlimi? Logindan xavotir qilib qoldi odam. Yo, javobi og'irligidan tiqilib qoldimgina. Nima bo'ldi bu odamga? Logini ertaga kunduzi kiradi, adatda kiradi endi. Yo, men shu yerdaman. Nimaga javob bermaysiz? Ishlamanda hozir. Ishlaman hozir. Telefon qo'yib qo'yib ketdim Bluetooth'da. Bar gapingizlarni eshitib turdim, endi yugurib kela olmadim. Men ketayotganda aytib qo'ying-da. Ishlaman men. O'zingiz ko'proq gapiradi deb o'yladim. Men keyingi odam gapirganda eshitib turdim uni ham. Men gap tugashini. Bo'ldi. Hozir gapimizni eshitdingizmi Abu Hanifa haqlarida? Ha, hammasini eshitdim. Nima e'tiroz bor, nima to'ldirilmagan joy bor? Yo'q, e'tiroz yo'q. Menda boshqa savol bor. Aka ham to'g'ri aytdi. Shu odamlarni men murid emasman, men lekin ishonib yurgan odam emasman. Hozir Abu Hanifa degan kitobni shu o'qigan deb aytdingiz, lekin men o'qimaganman men. O'qimoqchiman. Kitobni sotib olib o'qimoqchiman. Shu xoinni xoin, sotqinni sotqin, biror narsani sotgan odamni sotgan deb aniq isbotlab bersangiz, shu ko'pchilikni bir o'zingiz aytgandek bir hidoyatiga sabab bo'lib qolmaysizmi? Bir aniq dalil bormi? Birtasini qo'ldan ushlab yoki bir rasmlarimi, bir haligi chet el agentlari bilan o'tirgan holatdagi yo bir aniq fakt bormi? Fakt. Bor, fakt bor. U Abu Hanifa haqlaridagi kitobni sotib olish o'qigan demadim, hali hammasini tarjima qilgani yo'q u. Endi qilyapti, sekin-sekin pullik telegram kanal qilib olgan. O'sha yerda meni ma'zur ko'rasiz, lohlarni loh qilib o'tiribdi. Asl manbadan uzoq, o'zinikini yedirib o'tiribdi. Asl manbani asl tilidan o'zini manbasidan o'qish kerak. Yashar Nuri o'z turkni xoin ekanligi umrini oxirida isbotini topdi. U deizm insoniyatni qutqaradi. Deizmdan boshqa qutuladigan nanaqa yo'q. Dinchilardan qutulish uchun deist bo'lish kerak deb o'ldi shu odam.
Alloh taolo uni nurini ham olib qo'ydi, umrini oxirida xori zor qildi. Janozasiga faqat ateistlar bordi. Men turklarni o'zi aytdi, musulmon borganini bilmaymiz deydi. Faqat alkashlar, ateistlar borib miting qilib kelishdi janozasida. Hozir ham foydalanishga harakat qilishyapti, bu boshqa, mayli. Xo'p, Bobomurod Abdullani xoin ekanligini isbotlab berishimni so'rayapsiz. Xoin ekanligini isbotlab bera olmasam, xoin demayman men. Xoin ekanligini isbotlab bermasam, xoin demayman. Xo'p, xoin deganda aynan tashqi razvedka bilan birga o'tirgan, nimandir sotyapti, qo'lida hujjat, qo'l qo'yib berganligini ginamasda. Xoin deganda, masalan deylik, O'zbekistondagi bir informatsiyani yashirin shaklda olib, O'zbekistonga dushman bo'lgan, O'zbekistondagi hozirgi holatga dushman bo'lgan odamlarga yashirin shaklda olib borib berishligi xiyonat hisoblanadimi yo'qmi? Ochiqroq ayting. Men unaqa ja ilmda kuchli emasman, dinni ham yaxshi tushunmayman. Ochiq-oydin gapirsangiz, qanaqa hujjat? Qanaqa ma'lumot? Masalan, O'zbekistondagi maxfiy ma'lumotlarni olib, qanaqa ma'lumot bo'lishidan qat'iy nazar. O'zbekistonning siyosatiga aloqador, iqtisodiga aloqador, harbiy quvvatiga aloqador, e'tiqodiga aloqador, ideologiyasiga aloqador narsalarni yashirin shaklda olib, tashqi razvedka uchun, tashqi kuchlar uchun olib borib bergan odam xoin deyiladimi yo'qmi? Tashqi kuchlar o'zi kelib olib ketyaptimi Toshkent teleminorasini olib ketishdi? Savolga boshqa tomon ketmang, sizga xoinni ta'rifini so'rab olay, qabul qilasizmi yo'qmi deb aytyapti. Yo'q, u fakt emasda, u keyin bir keladigan fakt ayting. Ishoning. Yo'q. O'sha fakt isbot bo'lsa xoin deyiladimi yo'qmi? Biz xoinni kelishib olaylik, fakt keltirmadim hali men. Isbot bo'lsa, isbot bo'lsa kelinadi. Yo'q, shu xoin bo'ladimi shu? Ha. Demak, Bobomurod Abdulla o'zi e'tirof qilyapti, Usmon Haqnazar nomi bilan O'zbekistondagi ichki siyosatga aloqador, turli xil ideologik g'oyalarga aloqador mavzularni yig'ib, tashqi razvedkadagi axborot maydoniga tarqatgan. Dastlab Muhammad Solihga bergan, u orqali turli saytlar orqali chiqargan. Bitta maqolasini sizga xiyonat qilgan maqolasini ya'ni qisqa xronologiyasini aytib beraman. Xorazmda avtobus garovga olingan. 4-ta 5-ta xorazmlik bolalar tomonidan qo'lga olingan va ularni keyinchalik Karim tomonidan otuvga e'lon qilingan, ya'ni terroristik tashkilot sifatida va ularni bir qismi otildi, bir qismi qoldi shekilli. Xorazmda meni o'rtoqlarim bor. Urganchda 1.5-2 yil yashaganman. U bolalarni nima ish qilib yurgan, nima bilan shug'ullangan juda yaxshi bilaman. Ular qanaqangi qaroqchilik qilganini. Shular haqida Usmon Haqnazarning maqolasi bor. Usmon Haqnazar mana shu xorazmlik avtobusni o'g'irlab garovga olgan bolalarni O'zbekiston qahramonlari qilib ifodalagan. Va bu Muhammad Solih ya'ni Salay Madaminovning sayti orqali chiqarilgan, butun dunyoga tarqatilgan. O'zbekistonning ichki siyosatini yashirin shaklda Bobomurod Abdulla emas, Usmon Haqnazar nomi bilan olib chiqib, Turkiya maxsus xizmatlariga, butun dunyo u orqali butun dunyoga tarqatyapti. Informatsiyani surishtirsangiz, yolg'on informatsiya. U bolalar qahramon bo'lmagan. Ular o'sha chetda ishlagani ketib radikal odamlarni qo'liga tushib, ularni fikr bilan buzilib, o'zidan boshqa hammani kofir deydigan bolaga aylanishgan va kelishib Urganchda, Xorazmda bir nechta xonadonlarga kechqurunda bosqinchilik qilib kirishgan. U o'sha tirik odamlar turibdi, tirik, yaxshi o'ldirishmagan. Ularni qo'l oyog'ini bog'lab, uydagi mol-mulkini o'g'irlab olib chiqib ketishgan. Keyin bulardan nimaga bu ishni qilding desa, bular kofir degan. Bular murtad odamlar, kofir odamlar, bularni uyi, moli, joni halol bizga. O'shaning uchun degan. Va shu ishlar takrorlanib, uni orqasiga odamlar tushganda, bular o'sha postdan o'tayotganda pistoletni qo'lidagi narsasi qo'lga tushib qolib, keyin avtobusni garovga olishib, ancha to'polon bo'lgan. Bular haqiqiy ma'noda jinoyatchilar bo'lgan. Usmon Haqnazar nomi bilan ularni qahramon deb ifodalayapti
O'zbekistonning ichki siyosatini, jinoyatchilikka qarshi bo'lgan tizimni qahramonlarga qarshi diktatura qilib, tashqari xavfsizlik xizmatlariga tarqatib beryapti. Buni agar xoin emas degan odamni ham, men xoin deyman, meni shaxsiy fikrim emas. Agar shu odamni, mana shu ishni qilgan odam xoin bo'lmaydi, bu to'g'ri ish desa, unda uni to'g'riligini menga isbotlab bersin, qo'limni ko'taraman. Men mana shu ma'noda o'zini e'tirof nima aytaman. Oxiri nima dedi? Bobo Murod Saloy Madaminov dedi, xoin ekan dedi. Xo'p, sen o'sha xoinga O'zbekistonning ichki informatsiyalarini buzib tarqatganingda sen xoinga informatsiya berganini tan olyapsanmi? Ha, tan olyapti. Ha, demak sen xoinga xizmat qilgansan. Xoinga xizmat qilganingni o'zing e'tirof qilyapsan. Demak sen xoinsan. Buni e'tirofi o'zingdan chiqyapti. Yaqinda Kamol Yo'ldoshni xoin deyapti. Kamol Yo'ldoshni xoin ekanligini biz aytganmiz oldin. Xo'p, Kamol Yo'ldosh xoin ekan, sen e'tirof qilyapsan. Ha? Xo'p. Nima uchun Kamol Yo'ldoshga xizmat qilding? Shu kungacha sen o'shani gapini targ'ib qilding. O'shani O'zbekistonda diniy masalalarda asosan shundan so'rash kerak deb targ'ib qilding. Xoin ekan u. Xoinga xizmat qilgan bo'lib chiqdingmi? Senga biz uni xoin deb aytgan edik. Sen bizning gapimizni e'tiborga olmasdan unga xizmat qilib yuruvding. Shaxsiy manfaatinga ishlata olmaganing uchun uni qo'lida. Ya'ni xizmatkor bo'lib qolganing uchun endi xoin deyapsan. Xidir Nazar Allaqulovni hammaga targ'ib qildi, shu partiyaga yig'ilinglar, shuni orqasidan yuringlar. Oxiri chiqib nima dedi? Bu xoin ekan dedi. Sen o'sha xoinga targ'ib qilding odamlarni. Sen buni xato deb qochib keta olmaysan, Bobo Murod. Sen xoinga xizmat qilding, buni jazosini o'tashing kerak. O'zing xoin deyapsan. Va xoinga informatsiya beryapsan. O'zbekistonda jinoyat qilgan, birovni uyiga qurol bilan bostirib kirib, bosqinchilik qilib, pulini, molini o'g'irlab chiqib ketgan odamlarni qahramon deb xabar tarqatyapsan. Turibdi bu maqolalar. Ko'ring Usmon Haqnazarni Xorazm voqealaridagi maqolasini. Bolalarni qahramon qilib ko'rsatgan. Xorazmga borib surishtiring. Shu bolalarni tirik odamlardan surishtiring. Bu bolalar musulmonlarni kofir deb e'lon qilgan xavorij bolalar bo'lgan. Radikal terrorist bolalar bo'lgan. IShID bilan bir xil fikrdagi odamlar bo'lgan. IShIDni bu qahramon deb maqola yozyapti. Yetarlimi? Yo'q, yetarli bo'lmadi. Nimaga deganda, nega degan joy bor. Xuddi shu holatni xiyonat degan modda bilan ayblab, men endi yuridik bilimim yo'q meni. Xiyonat degan modda bilan ayblab, bizni O'zbekiston Respublikasini sudi, Oliy sudi shu to'g'rida bir jinoyat deb qaror chiqarishi kerakmi, kerakmasmi? Men yuridik tomondan aytmayapman-da. Men musulmon sifatida aytayapman. Musulmon sifatida mana shu ishni qilgan odam Usmon Haqnazarov qo'lga tushgan O'zbekistonda Usmon Haqnazarov ekanligi bo'yniga qo'yilgan. Nega u jazodan qo'rqib qoldi? Ulardan so'raysiz. U katta ehtimol bor, kelishgan bo'lishi mumkin. Tashqariga chiqib Muhammad Solihni loylab berasan degan bo'lishi mumkin. Eshiting. Demak, ehtimol, siz ehtimol qilgan narsalarni ming xil ehtimol bor boshqa tomonda. Men u ehtimollarni chekkaga surib qo'yyapman-da, men musulmonman. Men musulmonman, e'tiqodimga qarshi, dini diyonatimga qarshi xiyonat qilgan odamni xoin deyman. Bu meni sud hukmim emas. Bu mahkama emas. Bu ya'ni prokurorni gapi emas. Men prokuror ham emasman, sud ham emasman. Men bularni xoin deyman. O'zbekiston xalqini Qur'on va sunnat bilan 1300 yildan beri islomni amal qilib kelyapti, bu tashqariga chiqib e'lon qilyapti. Butun dunyoga e'lon qilyapti. Bundan nima ehtimol kelib chiqadi? Siz ehtimol deyapsiz-ku. Mana islomga ya'ni oid yangi taklif. Faqat Qur'on bilan boshqaramiz, sunnatni inkor qilamiz. Bu o'zbek millatiga, musulmon xalqiga qilingan ideologik xiyonat bu. Tashqarida islomni qurol qilib ko'rsatib, IShIDni qo'llab-quvvatlayotgan maxsus xizmatlar, instruktorlar IShIDni ideologiyasi bilan musulmonlarni qirdi. Ertaga Bobomurod Abdullani atrofiga
10 mingta shunaqa odamni yig'ib berib, qo'liga qurol berib, davay O'zbekistonga desa, mana shu ideologiya bilan kirib keladi. Sunnat degan odamni otishadi bular. Qamashadi, bu o'zi e'tirof qilyapti. O'sha faqat Qur'on deb konstitutsiyaga alohida doktrina e'lon qilyapti. O'shani suhbatida aytyapti. Ham sunnat, faqat sunnat Qur'ondan tashqari sunnatni gapiradiganlarni jazolaymiz deyapti. Bu ehtimollarni siz qabul qilmasligingizni bilamiz. Ya'ni majburmassiz. Sizda shaxsiy fikr bo'lishlikka haqingiz bor. Lekin agar insof bilan qarab, men bir odamni xoin deb, xoin deganimni orqasida mana shuncha argumentim borligini mulohaza qilsangiz, mening gapimga raddiya bera olmaysiz. Ehtimol sud, prokuror deb yuraverasiz. Bu yerdagi xiyonat ideologik xiyonat. Bu joydagi xiyonat O'zbekiston millatini ichidagi jinoyatchini qahramon deb tashqariga tarqatish, yana boshqa nom bilan. Boshqa nom bilan. Siz xoin deb hukm qilasiz. Hukm emas bu. Men hukm qilganimda qatl qilish qo'limda huquqi bo'lish kerak edi. Men buni xoin deb e'lon qilaman. Hukm boshqa narsa. Endi yana bitta narsa aytay sizga. Siz hozir dinni yaxshi bilmayman, siyosatdan yaxshi xabarim yo'q. Yuridik tomondan uncha bilimim yo'q, deyapsiz-ku? Bu e'tiroflaringiz uchun tashakkur. Endi sizga bitta narsani aytay. Imom Shofiyni oldilariga bir kishi kelib, siz bilan bahslashmoqchiman degan. Imom Shofiy Qur'onni bilasizmi deganda, yo'q degan. Hadisni bilasanmi? Yo'q. Mantiqini bilasanmi? Yo'q. Ha, unda yutqazdim degan. Ya, nimaga yutqazasiz desa, buni yengib bo'lmaydi, hech narsani bilmaydik degan. Shuning uchun o'sha Bobomurodni guruhpasida hozir bolalardan so'radim. Kirib olib, meni og'zim bekitib qo'yishgan meni, meni haqorat qilyapsiz. Kelib gaplashmagansiz, birinchi marta gaplashyapsiz menimcha. Mana madaniy shaklda sizga nisbatan biror dona haqorat gapirganim yo'q. Siz haqorat qilyapsiz meni. Bobomurod meni haqorat qilyapti. Dalil desa, ana Sherali Komilov deyapti. Uni birorta gapi dalilga o'tadimi o'zi? Siz meni haqorat qilyapsiz. Siz oxiratga iymoningiz bormi? Dunyoda qo'lga tushmassiz. Men qo'lga tushganingizda ham men sizga bir narsa qilmayman. Lekin qiyomatda Alloh taolo tiriltiradi sizni ham, meni ham. Nimaga bu bandamni haqorat qilding desa, nima javob berasiz? Ko'rishmagansiz, gaplashmagansiz. Shu yerda mana shuncha odam ko'rib turibdi. Aytayotgan savolingizga keskin argument beryapman men. Xiyonat qilganligini, xoin ekanligini Bobomurodni tili bilan isbotlab beryapman. Va bunga maydonda ochiqman deyapman. Ovozimni bekitib qo'ymayman. Bobomurod kelsin, qani gaplashaylikchi? O'zini guruhpasiga kirib gapiryapman. Sizlab gapiryapman madaniy shaklda. Oy, sizlar jaholat komfortingizlarga bog'lanib qolgansizlar. Kitob o'qishni bilmaysizlar, ya'ni chidamaysizlar. Sizlarning orqanglar chidamaydi. Shunaqa darajadagi odamsizlar. Boshqa odamning komfort haqida gapirmaysizlar. Eng katta muammo sizlar. Yurtni sotmas otboqar. Yurtni sotsa zerikkandan ziyoli sotar. Mana shu ziyoli qo'shtirnoq ichidagi sotqin mana shular. Shular millatni tepasiga turib olib xiyonat qilib sotayotgan, yolg'on informatsiyani rost deb tashqariga tarqatayotgan odamlar. Eshit, o'sha maqolani o'qigandan keyin o'sha bolalarni qahramon qilib ko'taradi. Mana to'g'ri qilyapgan ekanmiz deydi. Tashqaridagi maxsus xizmatlarga shu informatsiyani berishadi. Mana biz deydi, to'g'ri qilyapdik, avtobus o'g'irladik, xolos, nima bizni o'ldiradi deydi. Xiyonat bu. Gazni sotmayapman deydi. Gazni sotgan xoin bo'lmaydi. O'zining manfaatiga ko'ra sotishi mumkin. Tillamizni sotishimiz mumkin, eksport qilishimiz mumkin bizdan chiqayotgan boyliklarni. Bu xiyonat emas, xiyonat ideologiyani sotayotganlar xiyonat. Hozir tashqariga chiqib olib o'zbekcha gapirib, butun maxsus xizmatlarga o'zini taklif qilyapti. Mana mabodo O'zbekistonda to'ntarish bo'lib qolsa, mana doktrina. Mana yangi konstitutsiya. Mana yangi taklif, meni qabul qilinglar deyapti. Bu uchun Kamol Yo'ldoshni olimu oxiri zamon qilib ko'rsatyapti. Ozgina o'tgandan keyin Kamol Yo'ldosh xoin. Sen xoin bilan o'rtoq eding-ku. Ha? Endi uni xoinligini sen e'lon qilding. Seni ikkalangni xoin ekanligini men e'lon qilgan edim. Endi sen o'zingni o'zing insof bilan xoinligingni aytib qo'ya qol. Xoin bilan birga eding sen. Muhammad Solihni xoin deyapti. Hop, xoinmiz? Biz uni bilmaymiz xoin emasligini. U ham aytadi O'zbekiston g'ami bilan, dardi bilan deydi. Lekin sen uni xoin deyapsan, ha? Demak, sen xoinni qo'lida xizmat degansan. Sen xoinni xizmatchisan.
Ben makalanı okuyanda cinli mi koyamam? Osman Haknazar'ın şu makalasını okuyanda. Bu bolalarını bilemem de kimliğe gelemem. Cüde yaktanıyım ben. Özü bilen konuşma gelmem. Mahallesindeki bolaları üyüge bastırıp kırılgan adamlarını bilemem ben. Bağlap, sıkıştırılan ayak kolunu yani mahkemeler pulunu alıp çıkıp geçirken. Allah hasra gel. Öldürüşü mümkün. Şunaki adamlar bugün. Cinayetçi, radikal, işit, dünya karıştaki adamlar bugün. Osman Haknazar'ın makalasını okuyan adam Uzbekistan'da Karimov diktatör, tüpü tüzük namazhan, koy ağızıdan çöp olmayan Müslümanlarını otuvga hüküm kıldı. Deyip klasa kıyam. Makalanı ahırıdı. Yani umumi klasa şuna çıktı. Ha bunu hain demesek, onda hain yokken yeryüzüde. Hain degen cümle notoriyken, adabiyattan ateş eşkere gündü. Şimdi sizce savun. Nemege ben benden gaplaşmasından durup, beni hakaret kıyayıp siz. Çünkü hazır kıyan tuhmat izge, hazır yeterli cevap verilmediyiz. Şunda Ali Sud, Ali Sud. İçi de bratası hain buladı. Şu hainli. Şu yağdaki hain yordan bilen çıkarıvergen buladı mı? Endi o tomonlari ehtimolda, men yana qaytib aytaman, men sud yuridik jihatdan aytmadim. Yo, shunda sud faktlarga asoslangan sud shuni jinoyatini asoslab bera olmadi, qo'yib yuborishga majbur bo'ldi. Siz qayerdan olyapsiz unaqa faktlarni? Xo'p, sizga yana qaytib aytaman. O'zi haligi Abu Hanifaning qo'li. Yo, asoslangan narsani aytingda, uni eshitdim. Aytyapman-da. Aytyapman, noto'g'ri tushunyapsiz. Siz tushunish vint yo'q shekilli sizda. Men sizga aytayapman yuridik tomondan. Oliy suddagilar ham tushunmagan shuni. Yo'q, Oliy sudni konstitutsion jinoyat kodeksiga ko'ra xoin demayapman. Men islom e'tiqodiga ko'ra xoin bu deyapman. Bu jinoyat qilmasa ham xoin bo'laveradimi? Bo'ladi-da. Bizda diniy davlat emas-ku, sekulyar davlat-ku. Davlat nomidan gapirmayapman-da men chunki. Ben Müslüman mı? Namıdan etiyorsun. Müslüman namıdan yapıyor yaptan. Bu adi adam Katar. Müslüman namıdan. Siz İslam'ı bilmiyemen diye yapsız o. O şey muamma bul yaptı da aitiyetken cümlemizi lügatın düşünme yapsız. İslam'da etikatta var. Maliki dinar aitken. Sen hain buluşun uçun hıyanat kılışın şartmaz. Ahmak bulsan yetedi degen. Kellen işlemese buldu. Hainge hıyanat yardımcı bulurasan diye. Hain, hain kelimesini bu istilahı İslam'da var. Hain kim? Hain kim o? O yuridik tamamdan ispatlanmayan kança hainler var. Ularını süt ispatlamayan indemeyimiz değil miydi? Hainge karşı ideolojik kuraşımız biz. Hainini ilan kılamız. Ve min afsuslar bulsun ki sizge okşagen odamlar ge bunu ispatlaştığını umuman ilacı yok. Çünkü ne mege? Lugat yok sizde. Yok, ilacı var. İlacı var. Fakt olsa ilacı var. Hazır geldiğin faktlarım faktmez mi? Tokuş çıkardın mı? Ya onlar üçün cevap vergen. Şu Usman Haknazar özü kolga düşüp, oturup, her bir savolga cevap verip, şuradan kurtulup çıkan özü. Ya hain de şu. Şu hain de kuturup git kagen. Hainden faydalanış üçün ben kail kaldım koyu vargen şunu teşkilatla gelin. Hainden dekense faydalanış gereğidip teşkilatla çıkar var işte. Bu faydalanışta çıkıp alıp elleçiler dedi. Muhammed Salah'ın sebebinden kamelgeller on telgi dedi. Anu, şimdi, kim buysa muhalif buysa kim muhalif buysa hemisi ge la atıp çıktı. Hatta biraz o halyem alakada buysa. Onu bilmeyiz ki. O ihtimaller ola. Ben onun ihtimallerini çekeyim. Sürüp koydum da sizge fakt getirdim. Muhammed Salih ne? Hain dedi mi yok mu? Fakt mi yok mu bu? Şunda siz devlet manfaatları geyim zıt işgil yapsın mı hazır? Hainde hainde ilan kılıp iğne mi koymuşsun? Sırlı geçe kamaydı mı? Devlet manfaatı var. Uzbekistan degen devlet manfaatı var. Devlet namıdan yapırma yapmayın ki siz bu devlet uzgarıp gitse hem avvalgi davlat bo'lsa ham, bundan keyingi yangi davlat bo'lsa ham, mening e'tiqodim o'zgarmaydi. Men e'tiqod nomidan gapiryapman.
Men bunu İslam, Müslüman şahsiyet sıfatla gapiryapman. Meni gapim rasmiy bir narsani e'lon qilish emas. Siz savolga javob bermadingiz. Sizga juda ajoyib, chiroyli, chiroyli javob bo'ldi. Mana shuni ham kesib qo'yamiz. Bobo Murod Abdullaning xoin ekanligini ilmiy fakt asosida isbotlab berganimga yordamchi bo'lganingiz uchun tashakkur. Qadimda bir odamni o'rtog'i bo'lgan ekan. O'rtog'ini yoshligida bitib qo'yishgan ekan. Bitilgan odamni ayollar to'g'risida mutlaqo tasavvuri yo'q ekan. Lekin o'rtoqlari bilan yurganda ayollar to'g'risida turli gap-so'zlar bo'lsa, hayron bo'lib eshitib turar ekan. Keyin bir kuni o'sha o'rtog'iga qarab, "Do'stim, menga ham ayollar to'g'risida, ayollarni, ya'ni erkak bilan ayol o'rtasidagi munosabatlarni shu zavqi, shavqi haqida yozib ber" debdi. Desa haliginga qarab, "Seni bikilgan desam, ahmoq ham ekansan-ku" degan ekan. Qanaqa tushuntirib beraman senga buni? Sen bikilgansan u. Qanaqa tushuntirib beraman? Yo'q-ku senda bu zavqni, bu shavqni tuyadigan ta'm yo'q senda. Ko'zing ko'r, nimani ko'rsatib beraman senga?" degan ekan. Logan, siz ham fikriy ma'noda bitilgan ekansiz, borib o'sha sunnat inkorchilariga yalinib, o'shalar bilan yuravering. Menimcha oshiq gapni, ortiqcha gapni keragi yo'q. Fakt haqida, ideologiya haqida gapiryapman, sud hukmini so'rayapsiz. Ma'zur ko'rasiz. Menimcha yetarli bo'lsa kerak, do'stlar. Nima dedinglar? Ko'pchilik yozdi-da mana bu yerda. Jonga tegdi bu odam tushunmayapti deb. Bitilgan odam tushunmaydi, do'stlar. Haqorat qilyapti, mana senga javob.